قال عليه الصلاة والسلام: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أباه، من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أباه. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdi, bosh tortgan kishidan qola mening barcha ummatim da jannatga kirishadi. Menga bo'ysungan kishi jannatga kirishadi. A menga bo'ysunmagan kishi bosh tortgan bo'lib sanaladi. Peygamberimizga bo'ysunu nechik anglarga? Peygamberimizga bo'ysunu ul onning yo'lidan boru. Onning sunnatini qabul etu. Bo'ysunu onning sunnatini. Ya'ni ul qo'shqanlarni o'tav ham ul tayg'amlardan tiyilu. Buni peygamberimizga bo'ysunu bo'ladi.